Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Elap Outlet shutmi? Ha, shu. Man Bektepaga borganimda, mani aldab yuborishdi. Oraligidan bitta saxiy inson chiqdi-da. Menga shu yerda tavsiya berishdi. Ham arzon, ham sifatli mahsulotlar sizda ekan. Sizlarga qanaqa mahsulot qiziqtiradi o'zi? Menga farqi iloji boricha arzonroq va qulay, sifatli bo'lsin. Arzonroq, qulay, sifatli. Hop, bizda endi asosan 10 lik, 12 lik paketlarimiz bo'ladi, laminat. Hop, sizga o'zi qanaqa, nima qiziqtiryapti o'zi? Menga 150 kvadratli, endi to'g'risini aytsam, narx navosidan tushunmayman. Endi tushunmaganlar ko'p-ku. Shuning hisob bilan siz o'zingizdan so'ramoqchi, menga nima tavsiya berasiz? Qalinligi nechi bo'lsin sizga? Shu размер da bo'lsa, Hop, bularimiz 12 размер bo'ladi. Hop. 13 dollardan qilib beryapmiz. Iloji boricha tanishib chiqa olasizmi mahsulotlaringiz bilan? Hozir shoshmay turing, sizga nechi kvadrat kerak? 150 kvadrat. 150 kvadrat. Aha. Hop, sizga qanaqa, misol uchun, ko'rinishlari yoqyapti? Mana bularimiz, hop, archa modellar bo'ladi. Wow. Hop, bularni ko'ring. Bularni, hop, qilib beradigan narximiz 14 dollardan boshlanyapti bular. 14 dollar? Ha, Uncha 14. qimmat. Aka, mana 14 dollar emas, mana shu narsani biz 12 dan beramiz. 12 dollar. Bu ana bo'lar ekan u. 12 dan beramiz. Mana shu kirganimizda mana ko'rasam, mana bu joylar ham bo'shab qolganda, shu склад qilib bera olmayapti bizga. Nimaga? Chunki склад arzon qilganimizga. Bizdan firmani ko'rasizlarmi? Mana ikki bo'lasiz, bemalol. Ya 12 emas, 11 ham beramiz. Aka, olaman. To'xtang, to'xtang, unaqa 11 qilib bera olmaymiz bularni. Bular nima, duosi aka? Mana javob beraman. Mana shu kunga chiqsa joyimiz ko'rdik, 11 dan beramiz. Mayli, kelishamiz. Hozir 150 kvadrat so'rayapsizlar, to'g'rimi? Albatta. Mana sizlarga скидка ni zo'ri. 100 kvadratdan ko'p olgan klientlarimiz uchun 11 dollardan bu yoq qatordagilarni qilib beramiz. Hop, bu yoq qatordagilar hop, 9 dollardan 10 talik 31 klasslarimizni qilib beramiz. Gap yo'q. Bu yoqda, hop, ketyapti mana bular. Bular 32 klass bo'ladi. Klass 32 bo'lganda 12 talik, qalinligi 1.2 mm bo'ladi. Bularimizni 9,5 dollardan qilib beramiz. Aholi tushunish uchun manzilingizni, ориентир ni ko'rsatib bera olasizmi? Hop. Hop, manzilimizga keladigan bo'lsak, Hop. Man boyini mana shu turdi, hurmatli obunachilar, mana boy kirganda shundoq teabrasi keladi, chapga qarab, mana мраморный dan o'tishinglarda mana tarkib bizani firmamiz. Gap yo'qmi, yo'qmi? Tinmayapti, shuncha narx sinib tushadi. Bo'ldi, noga shuncha narx sindirib yubordinglar o'zi. Tinmayapti, nima qiladi? 12 talik bu.